Do'stlar, sizlar bilan Iskandar, har doimgidek Gamelook kanaliga xush kelibsizlar. Bugun, do'stlar, sizlar bilan Slender Girl Must Die The Killer degan o'yinni birgalikda o'ynaymiz. Qisqasini qilib aytganda, The Killer degan o'yinni birgalikda o'ynaymiz. Video boshlamasdan oldin videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Agarda siz tayyor bo'lsangiz, men bugungi videoni boshlayman. Play The Killer 2021, 2021 yil chiqqan ekan bu video. O'yin. Yaxshi. Xo'p. Grafikalar normal, yomon emas. Bizga boshidan xuddi ish shoptoli. O'ldirib ketadi. Ovozim past qilay. Meni ovozim bormay qolishi aniq. Agar baland qiladigan bo'lsam, xo'p. Tez yuramiz. Ochaylikchi, ochingchi, tog'a. Bu yerda yo'lak bor ekan. Shu yo'lakka qiziqdim men. Xo'p, ochamiz. Hech nima yo'q. Yopishni iloji yo'qmi buni? Yop, shoptoli. Hop, bu yerda ham hech nima yo'q. Buni yop, yop, shoptoli. Bu yerda ham hech nima yo'q. Demak, bu yerdan qolishga naf yo'q. Xo'p, mayli. Qanaqadir yashiklar. Xo'p, kislota, pislota bordir balki. Xo'p, mayli. Davom etamiz. Avtomat bizda bitta shekilli menimcha. Alishtirib bo'lmaydimi? Xo'p, mayli. Bor ekan. O! Yutdikmi? Ya'ni, sakkizta nimadir topish kerak. Kitob topish kerak ekan. Xo'p, mayli. Topishga harakat qilamiz. Sizlar faqat kanalga obuna bo'lib qo'yib, videoga like bosib qo'yinglar. Va mendan zo'r, zo'r qiziqarli videolar. Opa. O'tilib ketadi. O'lmayapti-ku. Qoch. Bu ne? Ya. Kel, shoptol. Seni joning bitta bilaman. Qoch. Qochishga o'ynashmang. Hop. Mayli, biz pastga tushamiz. Qanaqa elektr bizga kerak emas. Baribir hech nima qilolmaydi. Hop. Bu yer qanaqadir garaj, barajlar bor. O'q, hop, yaxshi. Kitob topdim. O, bitta kitob topildi, yaxshi. Nima bu? O'ldirasiz. Uy, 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 qani? Ye, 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 ye. O'ldirib ketay. Ke, mana. O'l tez, shoptoli. O'l endi. Yaxshi. Qaraymiz. Garajda ochiladimi? O, yaxshi. Ochiladi. Lekin biz birinchi mana xonaga o'tamiz. Xonada nimadir bordir balkim. O, ikkita eshik bor ekan. Uchta eshik bor ekan, lekin bittasi ochilmas ekan. Xo'p, mayli. O'qlar, yaxshi. Lekin bu katta avtomat o'qi eng qizig'i. Xo'p, buni ochamiz. O, o'qlar. Yana. Yaxshi. Boshlanishidan yaxshi, do'stlar. O'yindan ketay. Bu boyagi eshik-ku deganimiz. Bitta xona ekanda. Och, shoptoli. Xo'p, hech nima yo'q. Biz bu yerdan sekin piyoda shiqillatamiz demoqchi edim. Vaa, hozir jonimiz ham ma. Ye, o'ldirib ketay. Sen qayerdan paydo bo'lding? Yana bitta kelyapti. Kirolmasang sen o'ylab. Battar bu. Kuningdan battar bu. Hop, ikkita topdik, yaxshi, yaxshi. Natijalar yaxshi. Xo'p, xo'sh, davom ettiramiz. Nima bu? Qanaqadir narsani oldik. Nima, o'q. Ha, shuncha vaqtimiz bekorga ketdi. O'tirib ketay. O'tib ketsam bo'lmaydimi? Tegmayapman, lekin qarang, opa. Yo'q, qoch, tegdi baribir. Endi ko'rasan. Mana. O'l. O'l tezroq. Ma. O'lmaysanmi, shoptoli, bo'l. Peshonangdan dard ochib qo'yaman shunaqa. Xo'p. Endi orqaga qaytib, yana bir ikkita xonalar bor, o'sha yoqda ko'zdan kechirishimiz kerak va yettita, yettita emas, beshta kitob topishimiz kerak. Hop, bu yerda ham eshik bor edi. O'tdilib ketay. Avtomat topdim-ku. Братан, olib tursam maylimi? O'lib qo'yamiz. Hop, mayli. Uxlab oldik, endi shinangni tillatamiz. Xo'p, bu yerga kirish kerak baribir. Kirolmagan joylarimiz ham bor edi. Xo'p, bu yerga borishdan yo'q, yopiq baribir. Niyatlarni ko'ramiz. Bitlardan ko'rgandik lekin. Xo'p, qayoqqa borsak ekan biz endi? Bu yoqqa boraylikchi. Bu yerdan yo'l yo'q. Qanaqadir qog'ozlar sochilib yotibdi. Xo'p, mayli. Xo'sh. Menimcha yo'l yo'q boshqa. Buni ochish mumkinmi? O, o'dil keta. Yo! Ke, tog'ang ham keladi, bobong keladi, momang keladi. Man senga. Bratishka, o'ynashma. Bir chekkadan titkilaymiz. Xo'p, mayli, bu yerda hech nima yo'q, arzigulik. Xo'p, bu yerdachi, bu yerda o'q bor, хотя бы. Tualetni ichida hech nima yo'qmikan? Mayli, hech nima yo'q. O, tualetni ichida narsa bor ekan. Mayli. Kitob topdim, o'ynab ketay. Yo. Bratishka. Kelib yaqinlashma, o'lasan baribir. Bratishka, o'lasan dedim-ku, nima keragi bor shu yopish. Xo'p, biz bu yerni ko'rdik, endi bu yoqni ko'rdikmikan endi? Bu yoqni ko'rgandik. Xo'p, mayli. Bu yerni ko'raylikchi. Bitta ham ko'rgandik lekin. Chiqish joyi yo'qmikan shu yoqda? O'tib ketay. Uf. Odam zerikib ketdi. Mayli. Ko'ngilni cho'ktirmaymiz. Qidirishda davom etamiz. Sizlar zeriktirib qo'ymaslik uchun bu joylarni tezlashtirib olamiz. Ye. Qimillatish imkoni bor ekan lekin. Nimadir bordir balkim. Qimillab. Yo'q, portlab ketarkan. Nima? Qonmi? Xo'p, mayli. Baribir ochilmadi-ya, shoptoli. Xo'p, mayli. Lekin uy qo'rqinchli ekan. Obbo. O'lsin. Buni otish imkoni yo'q. Meni jonim ketdi. 14% qoldi. 14. Shu turishda o'lib ketaman men 100%. Ha, mayli. Uzoqdan otib, nima qilaychi? Yana nima bor? Hech nima topolmayapman. O'qdan boshqa. Loy. Kitob topganim yo'q. 3 ta kitob qoldi. Bitta kitob yo'q ekan. Hech nima yo'q. Sindirish imkoni yo'q. Jonim 15% qoldi. Obbo, jonim to'larkan-ku. O, yaxshi o'ynab ketay. Hop, mayli. Tezroq bo'l. Endi yugursam bo'ladi. Bu yerga milliard martalab bordik. Bu yerga boraylikchi. Bu yerga keldik. Ochilmayapti-da. Mana shu biratni qo'lida kalit balki yo'qmikan? Ko'raychi. Kalit hech nima yo'q, a? O'tirishdan naf yo'q. Короче, biz hozir o'lamiz desam, yuz bo'libdi уже. To'g'risi, вообще tushunmayapman lekin. Mayli do'stlar. Juda nechni to'g'rayapmiz. Xullas, video o'z nihoyasiga yetdi. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Sizlarga qaysi o'yin ko'proq yoqyapti? Qaysi o'yinni o'ynab chiqaray YouTube'ga? Albatta kommentariyga yozib ketasizlar. Sizlar bilan Iskandar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Xayr.